Hurmatli obunachilar, bizning do'konimizga mana bunday yana большемерка razmerdagi двойка lar kelgan. Bular abaya fasonda, mana ikkita yonboshida отрез lari bor. Yenglarida, kistalarida va yoqalarida toshlari bor. Toshlar to'kilmaydi. Material ipak poplin, razmerlar 54 dan 56 gacha bor. Bu ustimdagi 54 razmer, mana bu fasondagisi esa расцветка si 56 razmergacha kelgan. Katta katta razmer bular. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Obunachilar, bizning qo'yib boradigan har bitta videolarimiz, postlarimizga layk bosishni va bizga подписка bo'lishni unutmangizlar. Agar bizga layk bosib, подписка bo'lsalaringiz, kiyim kechaklarni ham, ko'rpa to'shaklik materiallarni ham, одеял larni ham оптом narxlarda qilib beraman. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Mirbozor, оптом qator, 290 do'kon.